ko'rinishini o'zgartirish uchun bajariladigan plastik operatsiyalarga islomda qanday qaraladi? Shuningdek, kosmetik vositalardan foydalanish, ajinlarni ketkazish, bo'yoqlar surish haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Xo'p, plastik operatsiyalarni bajarish o'sha demak, jismda paydo bo'lgan bir dardning muolajasini qilish bo'lsa, bir noqulaylikni qulay holatga keltirish ma'nosida bo'lsa joiz. Lekin o'zining asli xilqatini buzish, kimnidir aldash ma'nosida qilinadigan bo'lsa joiz emas. Misol uchun turmush qurmagan yigit-qizlar turmush qurishidan oldin o'zining asl tabiiy holatini, demak, o'zgartirib sun'iy ravishda go'zallashtirish ishlarini qilishlari joiz emas. Ulamolarimiz aytadilarki, uylanishdan oldin asl tabiatini, demak, ko'rsatib, asl jamolini ko'rib, rozi-rizo bo'lib oila qurganlaridan keyin, misol uchun turmush o'rtog'iga chiroyliroq ko'rinish uchun uning roziligi bilan bunaqa narsalarni qilsa bo'ladi. Lekin plastik, demak, amaliyotlar, jarohiyatlar o'zining bo'lgusi turmush o'rtog'ini aldash uchun, o'zini chiroyli emas joyini chiroyli qilib soxtalashib ko'rsatish uchun qilinishi mutlaqo mumkin emas, harom narsa hisoblanadi. Kosmetik vositalardan foydalanish deganda, ya'ni pardoz uchun ishlatiladigan narsalardan foydalanish, ajinlarni ketkazish haqidagi gaplar bo'ladigan bo'lsa, bu narsalar ham, demak, shartlari bilan joiz bo'ladi. Ayol kishilar o'z erlariga go'zal bir holatda, chiroyli, yoqimli bo'lib ko'rinish uchun bunday narsalarni surtsalar, o'sha narsalardan foydalansalar bo'ladi. Ammo ko'chalarga, nomahramlarning ko'ziga ko'rinish uchun qilish, bu narsalarda mutlaqo ruxsat yo'q, mumkin emas. Uyida eri uchun qilsa joiz, yaxshi, balki ba'zi bir vaqtlarda maqbul, lozim bir narsa hisoblanadi. Chunki ayol kishi doimiy ravishda erini e'tiborini qozonish, uni ko'ziga orasta chiroyli, go'zal bo'lib ko'rinish vazifasi majburiyatidadir. Ana shuni narsani qilishi lozim, lobuddir. Shuning uchun bu narsalarga ruxsat berilgan. Ammo nomahramlarga, begonalarga bunaqa tarzda ko'rinib, ularni shahvatini qo'zg'atish, e'tiborini tortish, o'ziga qaratish ma'nolari islomda ruxsat berilmagan ishlardan hisoblanadi.